Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Ustova kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida biz, ya'ni sotiladigan qo'chqorchalarimizni narxlarini chiqaramiz. Ya'ni qo'chqorcha degani ham xijolat bo'lamiz bularni qo'chqorlar, ya'ni ikki tish qo'chqorlarimiz. Farhodjon, o'sha tish buzgan ikki tish qo'chqorlarni chiqaring, bizdan bir yemlaylik, bu qurbonlikka tayyorlaylik, qurbonlik hayitiga deganlarga. Video qilib chiqarishga harakat qilamiz. Videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, narx davosi qanaqa, dastavkasi bormi, yev ishchi sifatiga hammasi javob beriladimi? Hammasini video davomida aytib o'tamiz. Agar sizlar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddamiz. Bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Qo'chqorlarimiz haqida barcha ma'lumotlarni berishni boshladik. Aka, bu qo'ylarimiz qatti qo'ylar ekan? Turg'andaryo dinovdi qo'chqorlari. Surxondaryoda denovda qo'chqorchalari, qo'chqorlari. Bularni taroziga qo'ydingizmi, qo'yganingiz bormi? Taroziga qo'yganmiz yo'q. Qo'yilgan yo'q a? Yo'q. Kilosi necha kilodan necha kilogacha chiqadi hozir bularni? Hozir akajon, bular 3 vesi 80 kilodan kam kelmaydi, 3 vesi. 80 kilodan, o nari kichkinalari ham bor ekan, bir 50 kilo, 55 kilo, 60 kilo atrofida chiqadi. Quyuq suyuqiga 80 kilodan kam kelmaydi qo'y aka. Quyuq ikki suyuq a? Boshiga to'lganda kuchi to'lib bo'lgan bular. Xo'p, endi aytaylikda, necha puldan necha pulgacha bor ichida? Aka, bularni optimiga 3 million 400 mingdan baho qo'yamiz. 3 million 400 ga, optimiga. Optimiga 3 million 400 mingdan. Endi donasiga kelishadigan bo'lsa. Kelishamiz aka. Xo'p, masalan, donaga mana kichkinalarni necha puldan berasiz? 3 million so'm beraman shu qo'ydim. Mana 3 million so'm. Kami bormi? Yo'q, 3 million so'm bo'lsa beraman. 2 million 800 atrofida bitadimi? 2 million 800 kam bo'ladi, aka, bera olmayman. 3 million so'm. Qo'shilsa bera oladi. Lekin optim quyuq suyuqi ichida 3 million 300dan berib yuboriladi. Ha. Quyuq suyuqi 3 million 300dan bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Sal yo'lidan qilib berasiz, faqat tuzdan olyapman desa. Beraman aka. Soni nechta batta o'zi? Soni berda hozir 30 ta. Soni 30 ta. Soni 30 ta. Agar bozorda sotilib ketadigan bo'lsa, sal kelishiladimi? Kelishamiz aka. Kelishiladi. Yeb ichishiga qanaqa bo'ladi aka bularni? Yeb ichiga garantiyasi berilar ekan. Orasida uzun uzunlari holatdan tanlab oladigan bo'lsalaring, 10 ta ichida tanlab oladigan bo'lsam 2 million 200dan kelishaylik. Optimiga 10 ta tanlayman, 3 million 200 ming adashib ketdim. 3 million 200dan. 3 million kelishamiz aka, kelishadigan xonasi bor, tanlaydigan bo'lsa. Mana ichida zo'r-zo'rlarini tanlab kelishinglar, yo'lda qilib berishadi. Murojaat qilaversak, kelishtirib beramiz aka, tanlashib. Dastavkalarni nima qilamiz? Dastavkalar aka, vodiy bo'ylab 2 tushda olsa ham bepul aka. Aha. O'zbekiston bo'ylab 10 tadan oshib qolsa bepul. 10 ta olsa, demak, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Qoraqalpog'iston farqi yo'q. Farqi yo'q. 2 tushda oladigan bo'lsa, Farg'ona viloyati bo'yicha, vodiy bo'yicha yetkazib beriladi. Nomerlar qoldirib qo'yamizmi? Nomerlar qoldiramiz. Aytaveramiz. Nomerlarini qoldiryapmiz. 99-lik. Sekinroq aytamiz. Nechchi? 709. 709. 3155. 3155 nomerga telefon qilamiz. Qiziqqanlar, ishqibozlari bo'lsa, bemalol kelishilgan holatda narx aytishyapti, lekin kelishilgan holatda qilib berishadi. Suvda bo'ladi, suvdasiga yarasha yetkazib, dastavkalargacha qilib berishadi. Bir hafta sinov olgan odamga bir hafta sinov boqib ko'riladi. Ikkol vaksinalar qilinganmi? Qilingan. Faqat boqilsa bo'ldi. Boqilsa tayyor vaqt boqish kerak. Gapdi. Surxondaryoda? Denovdan. Denovdan qo'chqorlarimiz. Gap yo'q. Juda sifatli ekan lekin, boqqanda ham maza qiladigan ekan. Yoppa dumbasi ham bor ekan. Orada bitta ikkita yorma dumbani ham ko'rdim men, adashmasam. Hammasi bir tekisda aka. Holati zo'r, simjun, juda chiroylilar ekan. Boqishga tayyor. Endi mana bitta orada mana nimaroq ekan, qo'ygan hammasi lekin bir xil ekan. Gap yo'q. Qiziqqanlar bemalol murojaat qilib, olib boqamiz.